Gabar, gabar, gabar. Na keldik desa, biz to'yinbo keldik. Mushu inog'inimiz mana mushu yerda mashinani to'yin qilg'in tayyorlik qilib turdik. Mush nurg'un do'stlar telefon qildinglar. Mashinchi kasbdoshlar. Men kasbdoshimni har vaqt hurmatlab kelaylik. Mashinani nerdan solamiz deganligi mush Jejang tavasida, Inju, Tayjo mush atrofda, Hangzhou atrofida mashina solishni to'yinbo izlab, to'yinbodan qiynalib do'stlar bo'lib qolsa, mushu inimiz mana burundan biz mashina solayotgan inimiz. Shunga inimiz ajoyib video mushu yerda necha yillik to'yin qilayotgan bola. Mush Hangzhou atrofida, mush atrofda mashina to'yin qilishdan qiynalib do'stlar bo'lib qolsa, bevosita aloqalashsangiz bo'ladi. Aloqalash nomeringiz bor deb turing. 185 05 75 75 77. Mush Hangzhou tavasiki qanday butkul Shinjong ichidagi nani bo'lib qolsa, mashina ekilib bersa, burunga o'xshash. Biz arzon bahoda muvofiq tez suratda mang'izib beramiz. Ay, o'zinglarmi anglab turibsizlar. Mush to'yindan qiynalib bo'lsanglar, ikkilanmasdan mushu elimizga telefon qilib, mashinangni akab bersang, sog' salomat topshirib beradi. Mashina bir qanday bo'lsa ega bo'lasiz. Ega bo'lamiz. Mana mazopingni saqlab qo'yamiz. To'qim ega bo'lamiz. Qo'llayotgan do'stlar amonlik ko'pdan ko'p rahmat. Mashinchi do'stlar bo'lsa, jon qilib qo'ysanglar, mush joyjon tavasida mashina soldirgan do'stlar bevosita aloqalashsanglar. O'zingni kelolmay qolsanglar, odam o'rlashtirib akab Odam o'rlashtirib, bizni butkul mushu Jejang tavasida 50-60 tal dejava shu mashina berib, kurab, pulisi yarasa, mashina yarasa, pulni urib, anangizga yondirib ekildigan dejabalar bor. Mana aloqalashsanglar bo'ladi. O'zingni bo'lmay qilib qolsanglar, mush ichkaridan mashina olgan do'stlar bo'lsa, to'yimni qiynalib bo'lsanglar, mana biz mushu to'yinxonaga kelib beryapmiz. Ishonchlik bo'lg'achqa sizlarga tavsiya qildi. Qo'llab qo'yinglar, ko'plab taqib qo'yinglar. Rahmat.